Yaxshimi o'ynagan ekanman. Yoshligimdan mana shunaqa xotira qoldi. Shuncha odamlar meni ko'rib o'sha kinoni, men emas, kinoni ko'rib mazza qilishar ekan. Anaqa qilishadi. Mana shuncha odamlar bilan gapirganda, "Voy, zo'r o'ynab qo'ygansiz-da, baribir boshqacha-da" deb gapirishadi. Bo'lmasa bunaqa action yo'q, bunaqa zakrucheni anaqa emas-da. Baribir oddigina, oddiy mundoq, agar mundoq qarasangiz, oddigina istoriya, oddigina kino. Hech qanaqa navorotlari yo'q. Погоня, стрельба, милиция, убийство. Наqala yo'q. Oddiy qishloqning hayoti. Ну, odamlarda mana shu shunaqa taassurot qoldirgan. Haligacha eslashadi, haligacha zo'r kino deyishadi.